Tushda tuzoq ko'rishning ta'birlari. Ibn Sirin aytadiki, tushdagi tuzoq makruh hiylani bildiradi. Tushida oyog'i tuzoqqa tushib qolganini ko'rsa, ta'biri buning aksidir. Jobir Mag'ribiy aytadiki, tushida biror jonivorni tuzoqqa tushirib olganini ko'rsa, o'sha jonivorning egasini makruh hiyla bilan tuzoqqa tushirishini bildiradi. Agar tushingizda boshqa birovni tuzoqqa tushirganingizni ko'rsangiz, kimnidir aldash yoki ustun kelishga urinishingizni anglatadi. Tushingizda tuzoqqa tushib qolganingizni ko'rsangiz, muammoga tushib qolish yoki noto'g'ri qaror qilish ehtimoli haqida ogoh etadi. Bordiyu tuzoqdan qutulib chiqib ketsangiz, muammolarni yengib o'tish yaxshi yakun sizni kutadi. Tush ko'ruvchi tushida bo'sh tuzoq turganini ko'rsa, xavf borligi, lekin hali sizga zarar yetkazmasligini bildiradi. Tushda tuzoqni ko'rish atrofga diqqat bilan qarashni, har kimga ishonavermaslikni va muhim qarorlarni yaxshilab o'ylab qabul qilishni bildiradi. Tush ta'birlari bashorat emas, barcha narsani bilguvchi zot yagona Allohdir.